Tanlamay o'tir bir pas. Bo'ldi, ko'zimga ko'pik kirdi. Seni kerak, tez yechib bos. Man cho'milmayman, katta bo'lib o'zim cho'milaman. Ha. Aqllilik qilasan, mayli, yag'i. Qochma, bu yoqqa. Ketdik, onamdan sartaroshga pul olamizda, keyin kampirxonaga ketamiz. Давай. Ona, sartaroshga pul bering, sochimizni oldirib kelaylik. Qani yurchi? Qani? Ha, zo'rabman, bu ikkalon bo'ldi-da. Ikkalang naqqa. Bu aytdi. Man sochim o'smagan ekan. Yuzingga nima qilgansan? Sut chechak kasal bo'libman. Yuqmaydimi? O'zi yuqmaydi dedi-da. Ertaga tomdan tashlasa, senlar ham tashlalaring, xo'p? Hazrati oliylari, iltimos, hujumni bekor U qiling. Hayimosov Jumon dadasi bo'ladi. Hayimosov jarlikdan yiqilib, lekin tirik qolgan bo'ladi. Keyin Aytma. U yerdagi tustog'i Keyin nima bo'ladi? Aytmayman. Ya qiz bo'lmay o'le, shunaqa ham bitlaydimi? Bitinlamay tur. Ana, man bitta o'ldirdim. Ana ham bitta. E, o'le, o'le. O'lmaydi-ku. Bu uyda qiz yo'q, molxona. Qilyapman-ku mana. Dong'alamay shipir, ampaman. Ha, zo'r ketdi bu nashsat. Ey, bolaga suv berdingmi? Ha, berdim. To'xta. Ichyapti-ku bu. Ichaveradi, tuymaydi, dada. O'g'lingiz menga suv bergani yo'q. Aldayapti. Podaringni. O'ylamagan kan. E, o'le, bitinlamay o'tir bir pas. Bo'ldi, ko'zimga ko'pik kirdi. Seni kerak, tez yechib bos. Man cho'milmayman, katta bo'lib o'zim cho'milaman. Ha. Aqllilik qilasan, mayli, yag'i. Qochma, bu yoqqa. Ketdik, onamdan sartaroshga pul olamizda, keyin kampirxonaga ketamiz. Давай. Ona, sartaroshga pul bering, sochimizni oldirib kelaylik. Qani yurchi? Qani? Ha, zo'rabman, bu ikkalon bo'ldi-da. Ikkalang naqqa. Bu aytdi. Man sochim o'smagan ekan. Yuzingga nima qilgansan? Sut chechak kasal bo'libman. Yuqmaydimi? O'zi yuqmaydi dedi-da. Ertaga tomdan tashlasa, senlar ham tashlalaring, xo'p? Hazrati oliylari, iltimos, hujumni bekor U qiling. Hayimosov Jumon dadasi bo'ladi. Hayimosov jarlikdan yiqilib, lekin tirik qolgan bo'ladi. Keyin Aytma. U yerdagi tustog'i Keyin nima bo'ladi? Aytmayman. Ya qiz bo'lmay o'le, shunaqa ham bitlaydimi? Bitinlamay tur. Ana, man bitta o'ldirdim. Ana ham bitta. E, o'le, o'le. O'lmaydi-ku. Bu uyda qiz yo'q, molxona. Qilyapman-ku mana. Dong'alamay shipir, ampaman. Ha, zo'r ketdi bu nashsat. Ey, bolaga suv berdingmi? Ha, berdim. To'xta. Ichyapti-ku bu. Ichaveradi, tuymaydi, dada. O'g'lingiz menga suv bergani yo'q. Aldayapti. Podaringni. Sani o'ylamagan kan.